Люк. Вақтлар аро саёҳатчи. Самога яширинган шаҳар. Эрамизнинг 1492-йили. Перу салтанати. Кандорни ортидан қолма, жавоб унинг кўзларида. Албатта, Люк бўша. Маҳкам ушлайлар. Nima bo'lganda ham sizlarni yodgorlik yoniga yaqin olib keldim. Qalay? U yerda yozilishicha javob kandorni ko'zda ekan. Kampirni aytishicha bizga mana bu kerak bo'ladi. To'g'ri, bizga yordam beradi. Sezyapman buni. Bu fanga mutlaqo zid. Iya, biz yanglishdik shekilli. Ko'rdingmi, bunda ishlar yo'l-yo'lakay bajarilmaydi. Muammoni hal qilib olish uchun uni avval obdon o'ylab olish kerak. Voy. Zor! O'zim ham bilgandim. Bu nima ekan? Bu chakana. Bu olam markazini anglatadi. Shuningdek, inklar hoji sifatida ma'lum va muqaddas qurilma sanaladi. Lekin buni mendan ham yaxshi bilsang kerak. Mana bu ramzlar nimani anglatarkin? Bular haligi nima edi? Nima gap janoba qilvoy? Nimaligini tushunmayapsanmi? Agar bilsang, inklarni minglab jumboqli ramzlari bor. Mana bu tog'. Ha, buni tog'ligini ko'rib turamiz-ku o'zi. Bu tog'ning uchta cho'qqisi. O'rtadagisi eng balandi. Ramzlarda ham xuddi shu surat bor. Bu daryo. Biz o'tib kelgan changalzor ramzi. Bu maray. Uni ustidan uchib o'tgandik. Yulduzlar uchun mehrob deyim shunday aylanalar bor. Bu to'rtta ramz inklarni to'rt davr belgisi. Demak, o'rtadagi eng balandi bu. Menimcha u ilohiy suv qayerdaligini ko'rsatyapti. Qoyil, aqlingga balalar. Demak, mana bu yerdan changalzordan o'tganmiz. Endi mana bu tomonga yurishimiz kerak. Lekin mana bu nima? Bo'luvmi? Matematikani uddalayman degan umiddaman. Bu dunyodagi eng katta ko'zgu. Ko'zgu? Ha, o'shunchalik kattaki, hatto yulduzlar aksini ko'rsatadi. Qoyil! Odamni itlari jibirlab ketyapti-ya. Bu tuz cho'lmi? Butun yer yuzdagi eng katta ko'zgu desa bo'laveradi. Voy, xuddi bulutlar ustida yurganga o'xshayman. Yep. Bas qil, jina. Bu nimasi? Bo'ldi. Hamma yog'imni shalabo qilding. Voy. Nima bo'ldi, Lora? Kechirasizlar. Shunchaki charchadim shekilli. Ha. Qo'limni ushlab ol. Qo'rqma, bu ishni uddalaysan. Qayoqqa kelib qoldik? Hayronman. Men ham hayronman. Chekandagi belgilarda bu yo'q edi. Nima? Biz tuz odammiz. Yagona chiqish yo'li jumboq javobini topish bo'lsa kerak. Hammasi ilohiy suvni himoya qilish uchun mumkin. Agar bu suv rostdan ham bo'lsa. Lekin oddiy narsaga o'xshaydi. Avval naskada nimalar aytilganini topish kerak. Keyin uzilmas chiziq hosil bo'lish uchun chiziqlarni bir-biriga tushirish lozim. Bu rostdan ham oson ishga o'xshaydi. Bu qora suyuqlik nima ekan? Tanish hid. Neftmi? Neft deysanmi? Voy. Yo'q, ehtiyot bo'l. Bu oson ishligini bilgandim. Jina, Lora, vaqt g'animat. Tezroq naska jumboqni topib, chiziqlarni solishtirish kerak. Tezroq. Ugh.
seni nabating? Bilaman, kuchim yetmayapti. Kimdir bu ishni juda oson deganmidi? Yasha, jim bo'l. Jina, vaqt ziq. Oy. Hammasi to'g'riligiga ishonching komilmi? Agar yanglishgan bo'lsang, hammamiz tamommiz. Menimcha to'g'ri. To'g'riligini sezib turibman. Nima? Jina. Lora, endi seni navbating. Tushundim. Yes! Yaxshi. Bo'ldimi? Iye, hech narsa bo'lmayapti-ku. Chida Lora, deyarli yetib keldik. Bo'la qolinglar. Seni deb harakat qilayotganim yo'q. Shunchaki shifo baxsh suv rostdan ham bormi, yo'qmi, shunga qiziqib ketyapman-da. Yaxshi. Voy! Lora, juda ham zo'r o'chik asad. Voy! Voy! Hozir osilib turishni payti emas. Qizlar, yodigorlikni qidirish kerak. Oy! Oy, balki mig'irlashni bas qilib qutulish chorasini izlarsan. Ayanchu, men bosqich emasman. Kelajakdan kelgan bo'laman. Yodigorlikni asrab qolishim uchun meni bu yerga jo'natishdi. Agar qo'yvorsangiz, sizlarga kelajak haqida gapirib beraman. Yo'q, bas qil. Wow. Bu Machu Picchu'mi? Yo'qolib ketgan oltin shahar. Machu Picchu. Bu Inklar imperiyasi gullagan davrda qurilgan oltin shahar. 20-chi asr boshlaridagi qazish ishlari natijasida kashf qilingan. Uni faqat fotosuratlarda tomosha qilgandim. Hozir o'z ko'zim bilan ko'ryapman. Sizlar ekansiz-da oxirgi bir necha kundan beri bizni kuzatayotgan. Haliki kuzatayveramiz. Bu yerda sizlardan boshqalar ham bormi? Ular ham ilohiy suvni qidirib yurishdi deb o'ylaysanmi? Ilohiy suvimiz haqida bilasiz. Nima? Rostdan ham odamlarni davolaydigan shifobaxsh suvingiz bormi? Oy! Ularning yoniga bir bashorachi kelib, shifobaxsh suv yordamida odamlarni davolaysan deb aytgan ekan. Sen akilamisan. Buni menga daxli yo'q. Bu qanday johillik? Demak, sizni faqat o'zingizni xalqingiz qiziqtiradi. Bunga nima haqqing bor? Ko'zimdan yo'qotinglar uni. Kimdir sizni kuzatgani haqida so'z ochdingiz, to'g'rimi? Ha, quyosh ma'budi qurbonlik qilingan har bir zaminda osoyishtalik bo'ladi degan. Balki o'sha qurbon men bo'larman. Nima, qurbonsiz bo'lasanmi? Nima deyapsan, bor? Lekin evaziga o'sha suvingiz bilan bo'lishingiz kerak. Juda jasur ekansan. Kelishdik. Suvni seni hayotingga ayir boshlayman. To'xtanglar. Yo. U nima deyotganini o'zi bilmayapti. Nega Inti bashorat haqida menga so'z ochganini endi tushundim. Xalqim uchun hayotimni tikishga roziman. Yo'q. Qo'y yuboringlar. Lora! Bu muqaddas suv. Ay. Lora, ahvoli yaxshimi? Voy, omonmisan? Inti bunday inomlarni qabul qilmaydi. U meni tiriltirdi. Demak, muqaddas suv bor ekan. Inti rangi tugaganda qishloq ahlini shu suv yordamida qutqaringlar. Yo'q, Lora. Boshqalarni qutqarish uchun o'zingni nobud qilishing kerak emas. Ammo boshqa yo'li yo'q. Yo'q, seni va boshqalarni qutqarishni boshqa yo'li bo'lishi kerak-ku axir. Ham. Boshlashyapti shekilli. Nima qilyapsan, Luk? Juda achiqqina ekan. Hozir birontasi kirib qoladi. Shu achiqqinani hamma bilan bo'lishmoqchiman. Xabo. Jina, shirilayotgan pufak his qilsa, nima bo'ladi? Xo'sh. Tez chiqib ketadi. Topa to'g'ri. Kichkina teshikdan havo tez chiqadi va o'ziga xos havo to'pini hosil qiladi.
Ana shunday jira. Shunaqami? Nimani hidi kelyapti? Nimalar bo'lyapti o'zi? Voy. Ayanchu. Ular nima qilishyapti? Tezroq ziyofatni boshlash kerak. Ushlang ularni. Bu nima? Tomoshadan oldim, bu odroqqa nima deysiz? Yo'q. Yo'q. Qo'yer. Ofering Kondar. Люк. Вақтлар аро саёҳатчи. Яна битта ёдгорлик. Эрамиздан аввалги 1492-йил. Перу. Йок. Nimalar bo'lyapti o'zi? Lyuk, suvni asrab qol. Ha? Jena. Quvvat tugayapti. Usiz harakat qilishimizga to'g'ri keladi. Voy. Ana. Voy. Yodgorlikdan qalqon sifatida foydalanyapsanmi? Chindanmi? Nega endi foydalanmay? Voy. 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 Nima, qanday xatingsada? Bora. Bora, qoch tezroq. Yaxshi. Ana endi jang qilsa bo'ladi. Nima? Hey. Bugunga yetarli. Voy. Bu nima? Osongina qochib qolmoqchimisizlar? Qo'lga tushding-ku. Voy. Yutqazganingni tan ol. Lyuk, muqaddas suv qanim? Loraga berganman. Lora? Qayoqqa ketyapsan? To'xta. Nimalar bo'lyapti o'zi? Hech tushunmayapman. Nega Lora Indiananing ortidan yugurib ketdi? Voy belim. Biz ortga qaytishimiz kerak. Gotlib. Lifni bor quvvatini sarflamaslik kerak edi.
Bor quvvat tugagan. Uni qayta quvvatlantirish uchun uzoq kutishga to'g'ri keladi. Ha, momaqaldirodan foydalansaychi. Birorta bulutni ko'ryapsanmi? Yo'q. Gap faqat Lorada emas. Indiana ham o'zini g'alati tutdi. Yodgorlikdan xuddi qalqondek foydalandi. Uni ayamay har qayoqqa uloqtirdi. Tasavvur qilyapsanmi? Bu yerda bir gap bor. Sen ham buni g'alati deb hisoblaysan. To'g'ri, balki u Indianani ortidan yugurmagandir. Balki shifobaxsh suvni qishloq ahliga olib ketgandir. Voy. Ye. Ye. Yo'q. Nima qilyapsan? Leo, bas qil. Voy. Ter bu yoqqa. Oh, meni sumkacham. Uni qancha turishini bilasanmi? Meni kechiring. Hozir yig'ishtirib beraman. Voy, buni qaranglar, juda noyob tosh-ku. Chindan shundaymi? Uni menga Britaniya qirolligi oilasi a'zosi sovg'a qilgandi. Juda qimmatbaho tosh degandi. U sizni aldamabdi. Bu kabi pushti apal toshni faqat Kuskoda, Peruda topish mumkin. Qadimda u yerga o'la tarqalib, Kusko aholisi qirilib ketgan. Aytishlaricha shu tosh ularni qonini o'ziga singdirib olgan. Nima? Bu dahshatli toshni u menga nega sovg'a qildi ekan? Keyingi ziyofatda o'zidan albatta so'rayman. Ha, shoshmang. Tazir, shu gap rostmikan? Albatta rost. Peruda bunday pushti apaldoshlar juda noyob. Yo'q, men kasallik haqida so'radim. Rostdan ham odamlar o'sha o'latdan qirilib ketganmi? Ha, afsuski shunday. Bu haqiqat. Lekin buni mendan yaxshi bilasan deb o'ylagandim. A, lekin Lora suvni olib ketdi-ku. Demak, Lora qishloqqacha yetib bormagan. Tazir, ushlang. Tazir. Xayriyat, tayyor bo'ldi. Ishonching komilmi? Lora qishloqqa qaytmabdimi? Shuni aytyapman-da. Ayni vaqtida kelding. Yana bitta asori atiqami? Qani, bu ilohiy suv emasmi? Buni ilgari ham ko'rgan edim. Bu sumi deb ataladi. Inklarning marosimlar pichog'i. Indiana jang paytida nega qochib ketganini endi tushundim. O'sha paytda qishloq sardordan Tumini o'g'irlab ketgan ekanda. Demak, Lora Tumini qaytarish uchun Indiananing ortidan yugurib ketgan. Gotlib, zudlik bilan orqaga qaytishimiz kerak. Aks holda Tumi butunlay yo'qoladi. Yaxshi, bitta yo'li bor. Yo'q, yo'q ekan, unuting. Qani, ayting-chi? Nima? Yo'q, bu juda xavfli. O'tmishni o'zgartirib bo'lmaydi deb siz aytganmidingiz? Indiana o'tmishni o'zgartirgani uchun ko'pchilik kasallikdan qirilib ketdi. Bundan siqilyapsizmi? Men. Marhamat. Qo'yel. Zo'r, bu nima? Tesla'ning g'altagimi? Tesla'ning g'altagi deysanmi? Nima u? Bu Nikola Tesla yaratgan yuqori voltli elektr quvvati ishlab chiqaruvchi qurilma. Bu qurilma havo transformatoridan foydalangan holda yuqori voltli, yuqori chastotali past elektr quvvati ishlab chiqaradi. Ha, men uni yangi ko'rinishda yaratdim. Uchqunlanish oralig'ida razryad yuz berganda kuchlanish sodir bo'lib, tebranish to'lqinining zanjiri hosil bo'ladi. U o'z navbatida sxemadagi kondensator va tebranish tezligi qaltagi o'rtasida tebranuvchi elektr to'qini ishlab chiqaradi. Bu gaplarni birortasini ham tushunmadim. Qurilma ishlab ketishi uchun nima qilish kerak? Birinchi odam yuqori voltli simni ulaydi. Ikkinchisi liftni ikkita tugmasini bosadi. Uchinchi odam Tesla g'altagi dastagini tushiradi. Hamma ish bir vaqtda bajariladi. Ha, bajarsa bo'ladigan ish. Ha, lekin hammasi bir soniyada bajarilishi kerak. Aks holda? Aks holda nima bo'ladi? Yaxshisi bu ishga qo'l urmagan ma'qul. Yo'q. Ha? Gotlib. Yaxshi. Yo'q, diqqat bilan eshit. Men mana bu dastakni tushirishim bilan katta elektr oqimi ochiladi. Agar sim shu onni o'zida ulanmasa, xavotir olmang, buni uddalaymiz. Yaxshi. 3 deyishim bilan boshlaysan. 3, 2, 1. Olg'a! Look. Leo, stop!
Biraz böyle mi uzun? Hayır ama. İş birdi. O kuvvetlendi. Ha, bana bunu ağrı dese böyledi. Oy. Lekin bu elektroşokta tuzu kırak. Şun değil mi? Sen gerek mi? Değişimiz gerek Leo. Ha. Hale o orkanda çile olgeni için rahmet senge. Kim uğraşarsan? Gittik. Görüşkünce gadi. Görüşkünce. Yodgarlıkları ve kışlak aklını kutkarın. Qanday qilib injani arqonni kesib tashlagan? Ana yerda chiqsak-chi? Qara, balandlik ham, shamol ham, tebranib turish ham ko'tarma qurilmani boshqarishimga xalal bermadi. Senga aytsam, vaqtlar aro sayohat qilishga yomon tayyorlanmaganman. Oh, bu! To'g'ri, menga ber, ber. Xuddi bu o'zingnikiday so'rayapsan. Lora, chindan ham injani ortidan quvib ketgan ekan. Leo, yardım ver. Dur. Vay, bu ne ma? Şu an kim yaptı? Bu hakikat mı? Yok. Uni qo'yib yuborib bo'lmaydi. Olg'a. Luk. Vaqtlar aro sayohatchi. Bulutlar orasidagi jang. Yo'q, uni qo'yib yuborib bo'lmaydi. Sar bo'ladi mi? Yo'q. Voy. Sen yaramas. Qo'rqoq. Rejani o'zgartirish talab etiladi. Uni kim aytdi? Ichkarida kimdir bormi? Ishg'ol qilishda ikkinchi nuqtasida uchrashamiz. O'sha yerni yodgorlikni olib ketaman. Qachon taslim bo'lishni bilmas ekansan. Kim bilan ishlaysiz, Indiana? To'xtang! Shoshmang! Bu safar qocha olmaysiz. Gina, Leo, ularni sizga qoldiraman. Bu oyunlardan charchab ketdim.
Kaysar bola. Arqon uzish payti keldi. Tumini qaytaring. Bu yodgorlik. Yodgorliklar o'tmishga tegishli, to'g'rimi? Bu ayni so'zlari doim haqiqat bo'lavermaydi. Qadimgi buyumlarni o'g'irlab tarixni o'zgartirayotganingizni tushunasiz bo'lsa. Tarixni bu ikir-chikirlari meni umuman qiziqtirmaydi. Ikir-chikirlari? Tumini o'g'irlab Loran qishloqqa qaytishiga xalal berganingiz uchun butun qishloq kasallikdan qirilib ketdi. Olamni qutqarish qurbonlik talab etadi. Qaysi olamni qutqarish uchun bemani gaplar bilan o'zingizni oqlamang. Biz siz nima qilarding, ha? Mahkamroq ushla. Ehtiyot bo'l. Mana buni qidiryapsizmi? Jin, Lora qishloqqa qaytishga ishonch hosil qil. Kech qayoqqa ketmaysiz. Yo'q. Sen kimsan? Ma'zur tutasiz. Nima? Lora? Kechirasiz. Sen kimsan? Sen tomon emasligimni aniq aytishim mumkin. Kimsan? Men ham senga ittifoqchi emasman. Rahmat. Go'yo o'zim bilmaydigandek. Indiana tomondamisiz? Balki ha, balki yo'qdir. Unga be'tibor bo'lma. Ko'rinishi oddiyga o'xshashi mumkin, lekin jahli chiqsa. Kimligingizda menga farqi yo'q, lekin Tumini olib ketgani kelgan bo'lsangiz, men bunga yo'l qo'ymayman. Qanday jasorat. Lekin bizga nima ham qila olarding? Biz uni olib bo'ldik. Nari ket, ahmoq qush. Jina. Menimcha hammasi tugadi. Ha, endi Tumini bizga bering. Hammasi tugadi. Ular kim? Buni bilib nima qilasan? Seni vaqting ham tugadi. Yo'q. Yo'q. Meni vaqtim tugagani yo'q. Sizniki tugadi. Butunlay. Jina, Lora, qochinglar u yerdan. Ah!
Kichkina bezori. Taslim bo'ling, yutqazdingiz siz. Biz Tomini asrab qoldik. Sen ham bu oydan battar tentaksan. Ha, bu gapdan boshim kotga yetdi. Seni ham polni taqdiri kutyapti. Sen ham vaqtlar oralig'ida qolib ketasan. Nima? Nimalar deyapsiz? Buvam vaqtlar oralig'ida qolib ketganmi? Yo'q. Shula. Rahmat. Rahmat, Laura. Sen hammamizni qutqarding. Hayır! Yaşasın! Yaşasın! Barakalla! Sizlarga qanday minnatdorchilik bildirsam ekan? Agar siz bo'lmaganingizda qishloq ahlini qutqara olmagan bo'lardim. Tomi odamlarni kasallikdan qutqarganida xursandman. Machu Picchu sardori meni o'zimga keltirmoqchi bo'lganida Tomini muqaddas suvga botirib olganini ko'rgan edim. Menimcha bu pichog'a muqaddas. Mana bu mo'jiza desa bo'ladi. To'g'rimi, Luk? Nima deysan? Luk? Ha, nima? Gapimni eshityapsanmi yo'qmi? Kechirasizlar, haligi tezroq mehmonxonaga qaytib bir narsani aniqlashim kerak. Ko'rishguncha, Laura. Biron gap bo'ldimi? Yo'q, hammasi joyida. Kelishimdan oldin favori yonida turib niyatimni aytgandim. Qanday niyat? Shunday bir mo'jiza ko'rayki, uni hatto bizni donolik tushuntirib bera olmasin deb niyat qilgandim. Haqiqiy mo'jiza ko'rganiga haligacha ishongisi kelmayapti. Sovg'a uchun rahmat, Laura. Meni tabrigimni qabul qil. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Ha, bu boshqa gap. Qani kelinglar-chi? Nimalar deyapsiz? Sayohat qilyapti degandingiz-ku. To'g'risini ayting, Gotlib. Buvamga bir gap bo'lganmi? Men buni bilishim kerak. Menimcha hammasini senga aytadigan vaqt keldi, yo'q. Bu voqeaga ko'p bo'lgani yo'q. Pol buvang liftda o'tmishga yo'l olgan payt sodir bo'ldi. Luk, vaqtlar aro sayohatchi. Salom, janob Newton. Bu krevetkalar birovga ham chidamaydi. Yana o'zlarini kelajagi porloq olimmiz deyishadi. Meduzalardan battar zaif. Suvutlar, chig'anog'i yo'q malyoskalar. Ularni yordamchilarim deganimga ishongim kelmayapti. Osh, 12 darajaga surilibdi. Demak, bu yerda kimdir bo'lgan. Ha. Ha? Ha? Ha. Ha. Voy. Qayoqqa qochyapsan, yaramas? Nima? Marti? Bu meni teleskopim bilan hikmatlar toshku. Anchadan beri ko'rishmagandiki, sen. Marti, bizning magistr nima deganini eshitmadingmi? Hikmatlar toshini tugatib bo'lmaydi. Shoshmay tursak. Mana ko'rasan, tez orada Marti butun dunyoga mashhur bo'ladi. Marti hech kim eplolmagan ishni Marti. Sizning ittifoqchingiz emasman, janob. Qo'rqmang, hammasini bir zumda bajaraman. Xo'pmi?
Vay, vay, vay. Oh, to'xtang, bas qiling janob. Vay, yo'q. Chiqish yo'lini o'zim topaman. Hech qayoqqa ketmaysan. Bir soniya, bu Galileyning bebaho kitobi. Uni tashlab yubora olmayman, bu ham bebaho kitob. Ilm-fanga doim juda ko'p masalalar bitilgan manba. Turgan joyingdan qimirlama. Hoy. Bu Injil. Ey xudo. Navbatdagini uloqtirmasam bo'lmaydi. Lekin buni emas, buni ham emas. Salom Isak. Liftni yana jo'natish kerak edi. Albatta, xuddi shunday qildim, yigitcha. Buzilgan liftni tuzatib, ortga qaytardim. Lekin u bo'sh keldi. Demak, bu ham o'tmishda qolib ketgan. Shunday bo'lsa kerak. U ikkinchi liftga ega Indiana va uning sheriklarining ishiga o'xshaydi. Bu nima? Ha? Ishongim kelmayapti. Shu rostmi? Qora lift men ko'rgan. Xavotir olma, Lyuk. Pol Buvayn juda kuchli. Hozircha Indiananing navbatdagi o'g'irligini kutamiz. Signal olishimiz bilan uni qo'lga olasan va barcha sirni undan bilib olasan. Buni yana qancha kutamiz endi? Menga qaral yo'q. Biror dalilsiz pulni topishimiz oson bo'lmaydi. Bu pichan orasidan igna qidirganday gap. Bu juda xavfli ish. Bilaman, menga o'xshab sinadirdan do'stim Polga, Isak Newtondan. Isak Newton buvam bilan tanish bo'lganmi? Yo'q. Biz polni qayerdaligini bilmaymiz. Qadrdon do'stim polga deb yozilgan buvam bilan janob Newton do'st bo'lishganmi? Yig'ishimiz kerak. Ma'lumot yig'ishimiz kerak. Lekin men uni qayerdaligini bilmayman. Ser Newton buvam bilan yaqin do'st bo'lgan ekan, balki uni qayerdaligini bilar. Men u bilan uchrashishim kerak. Salom, Isak. Yo'q, qayerli kech janob Newton. Nima qilyapsan? Ichkariga kiraylik. Janob Newton, Pol buvani qayerdaligini bilishi mumkin deding, to'g'rimi? Sekinroq. Isak Newton buyuk olim bo'lganini bilmaysanmi? Bu eshik ortida tariximizning eng yorqin zakovat sohibi yashaydi-ku. Nega tushunmaysan? Xo'sh. Men unda yaxshi taassurot qoldirmoqchiman. Salomlashishning eng to'g'ri yo'li qanday bo'larkin? Salom deish kerakmi yoki xayrli kechmi? Meni qo'rqityapsan, yo'q. Janob Newton. Nima bo'ldi? Tezroq biror narsa topish kerak, lekin bu kitoblardan foyda yo'q. Salom, xayrli kech janob Newton. Yana bitta aqlli baliq keldimi? Bor kel. Bu yerda keragi yo'q. Menga yordamchilarni keragi yo'q. Sizlarga g'ayrat yetishmaydi. Bizni juda tez taslim bo'lasiz. Sizga yordamchi bo'lishga da'vo qilayotganimiz yo'q. Mana buni buvamga bergan ekansiz-da. Nima ekan? Mana shuni buvam polga sovg'a qilgan ekansiz. Ha, to'g'ri. Rostami? Janob Newton, buvam qayerdaligini bilasizmi? Jim. Yulduzlar. Agar yulduzlar joyini aniqlasam, Martini qayerdaligini ham topaman. Sizga aytsam, buvamning ismi Marti emas, Pol. Ketyapsizmi? Lyuk, uni zo'r olim ekaniga ishonching komilmi? Soat, bog'ich, asabimga tegishni bas qiling. Soat? Men soat emasman, men Lyukman, Lyuk. Salom janob Newton, men Jinaman, bu esa Leo. Buncha shirin kuchukcha bo'lmasa, qani kim aqlli, kim yaxshi it? Bo'ldi, ketinglar endi. Xo'sh, bu qanday joy bo'ldi? Bu observatoriya, meni magistrim tomonidan qurilgan. Yaramas Martini topish uchun astronomik qurilma kerak bo'lgani uchun shu yerga keldim. Sizda teleskopingiz Newton reflektorini nazarda tutyapsizmi? Bu janob Newton tomonidan tashkil qilingan teleskop. Uzoqdagi obyektni yaxshiroq ko'rish uchun ko'zgudagi aksdan foydalanadi. Uni o'g'irlashganiga ishongim kelmayapti. Teleskop bilan ishim yo'q. Nima? Unda nima qilyapsiz? Juda ham qo'pol ekanmi? Daholarni hammasi shunaqa qo'pol bo'ladimi? Hamma daholar emas. Masalan, meni olaylik. Bu qanday observatoriya? Hatto teleskop yo'q ekan. Uni asrab qolish uchun magistrimning irodasiga qarshi chiqishim kerak. Meni kechiradi degan umiddaman. Hikmatlar toshini qaytarish uchun shu ishni qilishim kerak. Nima? Newton reflektorni emas, hikmatlar toshini qaytarish uchun bu yerga keldikmi? Shunday tosh bormi?
Vay! Vay! İşlov berish to'xtatilganida hikmatlar toshini tugatib qo'yishimga bir baxya qolgandi. Keyin Marti uni o'g'irlab ketdi. Marti kim o'zi? Marti ikkimiz magistrimizning laboratoriyasida hikmatlar toshi ustida birga ishlagandik. Biroq u meni doim o'ziga raqib bilgan. Ikkingiz hikmatlar tosh haqida gaplashyapsiz. U nima o'zi? Istagan narsani oltinga aylantiradigan afsonaviy tosh. Buni oddiy bir cho'pchak deb o'ylardim. Istagan narsani oltinga aylantiradimi? U bizga kerakmi? Ko'zlaring chaqnab ketdi-ya. Qo'rqmang janob Newton. Qadimgi yodgorliklar qo'riqchisi Lyuk yoningizda. Newton reflektorini va hikmatlar toshini topishga yordam beradi. Astronomik teleskopdan foydalanish uchun gumbazni ochishga to'g'ri keladi. Ha, meni ham so'zlarimga quloq sola olasizmi? Marti magistr ko'rsatgan yo'nalish bo'yicha harakatlanayotgan bo'lsa kerak. Nimaning yo'nalishi? Hikmatlar toshi bitirib qo'yilish kerak bo'lgan joy. Marti hozir o'sha yoqqa yo'l olgan bo'lsa kerak. Voy! Bunchalik katta quyosh tizimi modelini ko'rmagan ekanman. Hoy, soat. Meni ismim Lyuk. G'ayroddiy holatni sezmayapsanmi? Ha? Sayyoralar o'z joyida emasmi? Demak, ularni joyini o'zgartirish kerak, to'g'rimi? Dasta ketiga ko'rma. Hoy, soat, o'zingni kim deb o'ylayapsan? Bu yadro fizikasi emas-ku, ishni eplayman. Quyoshga eng yaqin bo'lgan sayyora Merkuriy. Uni ortidagisi esa Venera. Venera eng yorqin sayyora. U shuningdek soat millar bo'lib teskari aylanadi. O'zingni astronom qilib ko'rsatishni eplayapsan. Uchinchi sayyora biz yashayotgan yer sayyorasi. Qadimda odamlar quyoshni yer atrofida aylanadi deb o'ylashgan. Aslida aksincha bo'lgan. Yer quyosh atrofida aylanadi. Galileo Galilei kitobida xuddi shu narsani yozgan. O'sha bebaho kitobni o'qiganmisan? Yerdan keyin turadigan qizil sayyora Mars, undan keyin Yupiter keladi. Yupiter eng katta sayyora. Yupiterga yer sayyorasidan keladigan 11 ta sayyora sig'adi. Uni 4 ta tabiiy va 1 talay sun'iy yo'ldoshi bor, lekin ularda Lyuk, hammasini tushuntirish shart emas. Faqat shoshilishga harakat qil. Undan keyin Saturn turadi. Ustozimning aytishicha 34 Delta nomli yulduz aslida sayyora, uning ortida yana bir sayyora mavjud. Hozir Uran bilan Neptun haqida gapiryapsiz. Bu ikki sayyora quyosh tizimining oxirida turadigan sayyora. Uranni 7-chi o'ringa qo'yaman, undan keyin Neptun turadi. Ana. Nima qilding? Uni sindirib qo'yding. O'zi eski zanglagan ekan. Lyuk aybdor emas. Jam, unga qo'l tekkizishingga yo'l qo'ymasligim kerak edi. Yaxshi, hammasini tushundim. Hozir to'g'rilayman. Lyuk! Qanday bemanalik. Uran bilan Neptun orbital trayektoriyasi bitta. Agar Neptun modelini itarmasam, ular to'qnashib ketadi. Hozir. Soat! Xayriyat, bu ishni tugatish kerak. Xo'sh, Neptunni sal nariga suraman. Yana ozgina. Xo'sh, ana shunda hammasi o'z o'rniga tushadi. Mana bo'lsin-chi endi. Lyuk, ket u yerdan. Soat. Yo'q. Modelni sinishga yo'l qo'ymayman. Yo'q. Yo'q. Uddal adam! Barakalla, Lyuk! Ustozim doim quyosh tizimi hikmatlar toshi yaratilishining kaliti bo'ladi derdilar. Qoyil! Quyosh tizimi modelini tuzatganimiz uchun gumbaz ochilyapti. Xuddi shunday. Endi Martini topish kerak. Astronomik teleskop deganingiz shumi? Lyuk, qara! Uchayotgan yulduz! U qayoqqa uchyapti ekan? Niyatimni aytmoqchiman. Bu yulduz uchish emas. Qoch! Yo'q! Janob Newton, tezroq koordinatlarni tekshiring. Ha. Indiana, balki boshimizga qulashib bas qilarsiz. O'zing yo'limdan chiqyapsan. Yo'q.